Fir'avn oxirida Musa alayhissalom va Bani Isroilni o'ldiraman deb orqalaridan dengizga tushganda, Alloh taolo ularni g'arq qildi. Shunda Musa alayhissalomning orqalaridan tushgan Fir'avnning bitta gapi bor. Buni Yunus surasida Alloh taolo keltiradi. Bani Isroil iymon keltirgan Allohga iymon keltirdim deb qo'lini shunday ishora qiladi. Ibn Abbos roziyallohu anhu aytadilarki, Jabroil alayhissalom o'sha joyda shoshib qoldi. Qanoti bilan Fir'avnning og'ziga urib turdi, iymon keltirmay tursin. Shu darajada yomon ko'rib qolgan ekan Jabroil alayhissalom Fir'avn. Allohning rahmati shunaqa kenki hozir kechirib yuborishi mumkin deb og'ziga urib turgan ekan. Tavba qilib olmasin shu deb. Qarang, buni tafsir fonda kelibdi. Ochib qarasanglar shu ma'lumot turibdi. Ibn Zahhok aytadilar, Jabroil alayhissalom Fir'avnni yomon ko'rgandek biror bir insoniyatni yomon ko'rmadi. Shu darajada yomon ko'rdiki, Robbisiga, ya'ni Jabroil alayhissalom Robbisiga o'zini teng qilgan Fir'avnni iymon keltirayotganda Jabroil alayhissalomni og'izlaridan chiqqan gapni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam orqali rivoyat qilishadi. Jabroil alayhissalom og'ziga loy chaplab turgan ekanlar Fir'avn. Tavba qilmasa iymon keltirmasin. Nimaga? Chunki tavba qilsa Alloh taolo kechirib yuborishi mumkin hozir. Bu iymon keltirmaslik kerak. Qarang, shu darajada Jabroil alayhissalom Fir'avnni yomon ko'rgan.